Assalomu alaykum. Bugun Exness brokerdan ro'yxatdan o'tishni o'rgatib o'taman. Countryga O'zbekistonni belgilaymiz va pastiga o'zimizni shaxsiy email pochtamizni to'g'ri yozishimiz kerak bo'ladi. Va yozib bo'lingandan so'ng pastiga password yaratamiz. Ya'ni katta harf va kichkina harflardan va son va qandaydir predmetni qo'shib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Masalan, dollar belgisini. Va hammasi yashil yongandan so'ng pastdagi submit tugmasini bosamiz va real account ustiga bosamiz, pastdagi sariqqa. Va bu yerga o'zimizni boshida yozgan email pochtamiz va o'zimiz yaratgan parolni kiritishimiz kerak bo'ladi. Va bizda shaxsiy kabinetimiz ochiladi mana shunday. Ya'ni complete profil ustiga bosamiz. Ya'ni email pochtamizni, telefon raqamimizni va yashash manzilimizni tasdiqlashimiz kerak bo'ladi. Get start now ustiga bosamiz. Ya'ni email pochtamizga kod yuborildi. Ushbu 6 xonali kodni bu yerga yozishimiz kerak bo'ladi. Pochtamizga o'zi XMdan xabar keladi, kod. Va tasdiqlandi va pastdagisi o'zimiz foydalanadigan aktivni telefon raqamimizni kiritamiz. Telefon raqam kiritilgandan so'ng sariq submit tugmasini bosamiz va bizga SMS xabar keladi. Va kodni kiritganimizdan so'ng va pastdagi o'zimiz haqimizdagi ma'lumotlarni kiritamiz. Complete now bosamiz. Ya'ni first name bizni shaxsiy ismimiz va last name'ga familiyamizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Va pastiga tug'ilgan kunimiz, oyi va yilini to'g'ri belgilab ko'rsatamiz. Va past ID kartangizda yoki pasportingizda qanday ko'rsatilgan bo'lsa, unda shunday to'g'ri ma'lumot yozishingiz kerak bo'ladi. Noto'g'ri bo'lsa, pasportingizni verifikatsiyadan o'tish uchun yuborgan paytingiz tasdiqlamasligi mumkin. Bu yerga yashash manzilimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Shahringiz va tuman yoki viloyatini yozasiz va uy manzilini yozishingiz kerak bo'ladi. Bu yerga pastiga ayol kishi bo'lsangiz female, erkak kishi bo'lsangiz male'da belgilaysiz. Va mana shunday bizdan so'rovnoma oladi, ya'ni invest bosamiz. Bu yerga savingga bosamiz. Bu yerga educationni belgilasak bo'ladi. Va bu yerda bizni qancha daromad topishimizni, bu yerda o'rtacha hisobda 2000 dan 5000 gacha belgilasangiz bo'ladi. Va hozirdagi ishlash va hozirda nima ish qilishingiz bu. Ya'ni biznesingiz bo'lsa yoki student bo'lsangiz, student belgilab qo'yishingiz mumkin. Bu yerga 5000 dan 10000 gacha belgilaymiz. Ya'ni bu yerga 10-15 tani belgilaymiz va bu yerga 4-12 ni belgilaymiz. Bu yerga no for now belgilaymiz. Va bu yerga Forex marketni belgilaymiz. Ya'ni bu yerga message apps belgilasak bo'ladi Telegram orqali. Ya'ni bo'ldi, hammasi to'liq o'tdi. Ustiga bosamiz va shaxsiy dokumentimizni yuboramiz. Upload dokument ustiga bosamiz. Ya'ni complete ustiga bosamiz. Upload dokument ustiga va submit dokument. Sizda pasport bo'lsa pasport yoki ID kart bo'lsa ID kartani belgilaysiz. Pastroqqa tushib tepasidagini bossangiz ya'ni kamerani belgilaymiz. ID kartangizni oldi tarafini to'liq yaltiramaydigan qilib rasmga olib yuklaysiz. 100 foto qilamiz. Endi pastiga esa ushbu ID kartamizni orqa tomonini belgilaymiz. Tirnoq qilib rasmga olgandan so'ng 100 foto qilamiz. Va rasmlarimiz yuklandi. Ozgina kutib turasiz. Yuklanib bo'lgandan so'ng pastiga Submit dokument ustiga bosamiz. Bo'ldi, dokumentlarimiz 3 daqiqadan to 7 daqiqagacha ko'rib chiqiladi qisqa vaqt ichida. Agarda tasdiqlansa, sizning email pochtangizga successful verification deb keladi. Agar tasdiqlanmasa, rejected verification deb keladi xabar. Va yana reject bergan bo'lsa, yana shu amalni qayta bajarishingiz kerak bo'ladi. Verifikatsiyadan o'tgandan so'ng ya'ni yashash manzilimizni verifikatsiyadan o'tkazamiz. Verified residence ustiga bosamiz. MyGovdan olingan doimiy yashash manzil hujjatini yuborsangiz ham bo'ladi yokida haydovchilik guvohnomasi bo'lsa, uni ham rasmga olib yuborsangiz bo'ladi. Chunki haydovchilik guvohnomasida yashash manzilingiz yozib to'liq ko'rsatilgan. Va dokument yuklab bo'lgandan so'ng buni ham jo'natamiz. Dokumentimiz 3 daqiqadan to 7 daqiqagacha qisqa vaqt ichida ko'rib chiqiladi. 24 soat ichida sizga baribir xabar keladi email pochtangizga. Mana to'liq verifikatsiyadan o'tdik. Endi bank akkaunt orqali depozit qilishni ko'rsatib o'taman. Verifikatsiyadan o'tgandan keyingina siz Visa kartadan depozit qila olasiz. Agar o'tmagan bo'lsangiz qila olmaysiz. Mana bu yerga Visa kartamizni oldidagi 12 ta xonalik raqamini to'g'ri to'liq yozishimiz kerak bo'ladi. Va pastiga Visa karta ustida ko'rsatilgan ism, familiyani to'liq to'g'ri yozishimiz kerak bo'ladi. Va pastiga Visa kartani amal qilish muddati, kuni va oyini belgilaymiz. CVV ga esa Visa kartani orqasidagi 3 xonali raqamni yozamiz. Va qancha miqdorda depozit qilmoqchi bo'lsak belgilaymiz. Men 10 dollar deb belgiladim va ustiga bosamiz. Ya'ni Visa karta ulangan telefon raqamiga SMS keladi. Ushbu SMS raqamini подтвердить qilamiz. Endilikda Exness brokerni o'zini programmasini tortib olamiz. Agar iPhone ishlatadigan bo'lsangiz, Play App Store'dan Exness broker deb qidirib, xuddi shunday topishimiz kerak bo'ladi. Agar Android ishlatadigan bo'lsangiz, Play Marketda ham xuddi shunday Exness deb yozsangiz, shu programma chiqadi. Tortib olganimizdan so'ng ustiga bosamiz va mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Hammasiga allow, ya'ni разрешить deb bosamiz. Bu yerga o'zimiz boshida kiritgan shaxsiy email pochtamiz va pastiga o'zimiz yaratgan parolni kiritamiz shaxsiy kabinetimizga kirish uchun. Chunki Google orqali ham kirsangiz bo'ladi yokida Exness o'zini programmasi orqali kirsangiz, ishlatish ancha oson. Shu uchun Exness programmasini tortib olganingiz yaxshi. Email pochtamizni va o'zimiz yaratgan parolni to'g'ri yozganimizdan so'ng sariq ustiga bosamiz. Va kirish uchun o'zimiz uchun qulay bo'lgan parol kiritib qo'yamiz. Pastdagi turn on pushni ustiga bosib qo'yamiz. Va bosganimizdan so'ng bizning telefon raqamimizga tasdiqlash kodi yuboriladi. Bu nima uchun kerak? Programmada pul tushirishda va pul yechishda bu notification o'zini, programmani SMS xabar keladiganini yoqib qo'ysangiz, sizga telefoningizga SMS kelmagan taqdirda ham programmani o'ziga keladi. Va pastdagini, push notificationni belgilab qo'yamiz. Ya'ni ko'pincha sizni telefoningizga SMS kelmaydigan bo'lsa ham, shu programmani o'ziga shu telefonga o'rnatilgani uchun keladi va bu pul yechishingizda tasdiqlab olishingiz imkonini beradi. Va biz 10 dollar depozit qilgandik. Mana, akkauntimizda 10 dollar turibdi. Endi bu akkauntni qanaqa qilib MetaTrader 5 ga ulashni ko'rsatib o'taman. Uchta chiziqchaga bosamiz va settingga, o'ng tomondagi settingga o'tamiz va bu yerda loginimiz va serverimizni, qaysi serverdaligini ko'rishimiz mumkin. Programmalar bo'limiga kirib, ya'ni MT5 deb yozamiz. Menda oldindan yuklab olingan va yuklab olishingiz kerak. Yuklab bo'lgandan so'ng ochasiz. Xuddi shunday ko'rinishda bo'ladi. Va pastdagi burchakdagi setting tugmasiga bosamiz. Va yuqoridagi setting pastiga bosishimiz kerak bo'ladi. Chunki bu yerdan biz brokerlarni qidiramiz. Va plus tugmasini bosamiz va enter company or server name ga Exnessda server qanday yozilgan bo'lsa, mana shu server raqamini kopiya qilib topsangiz bo'ladi. Agarda serverni noto'g'ri topadigan bo'lsangiz ham, login parollaringiz to'g'ri bo'lgani bilan kirmaydi. Chunki har bir server har bir login parol uchun, akkaunt uchun amal qiladi. Mana, topib oldik. Ya'ni login raqamini kiritamiz. Bu yerdan hamma serverlar bor. Sizda ko'rsatilgan bilan bir xil qilib belgilab olishingiz kerak bo'ladi. Exness MetaTrader Real 3. Va login tugmasini bosdim. Va pastiga biz o'zimiz boshida kiritgan o'sha shaxsiy parolimizni kiritamiz. Mana, kirganimizdan so'ng balansimiz 10 dollar turibdi. Mana, ko'rishingiz mumkin. Va chart tugmasini bosib, qanday qilib сделка ochish, yopishni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerdan hamma kotirovkalarni, o'zingizga kerakli bo'lgan пара ni qidirishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu tepasiga bosib turib, siz uchun qaysi пара kerak bo'ladigan bo'lsa, nomini to'g'ri yozsangiz bo'ldi. Yokida bu yerdan qidirib, o'zingiz istagan valyuta juftligini qo'shib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Mana shunday yoniga plyus bossangiz bo'ldi. Sizni u yoqdagi chatingizga o'tadi. Bu yerdan to'g'ridan to'g'ri kotirovkani nomini yozsangiz ham topib beradi. Agar oldin qo'shib bo'lgan bo'lsangiz, chiqmaydi. Plyus ustiga bossangiz qo'shiladi u пара ham. Ya'ni XAUUSD, ya'ni bizga tilla пара sini qo'shishimiz kerak. Yani tilla пара si oldindan qo'shilgan, mana, pastdagi XAUUSDni ustiga bosib, chart ustiga bossak, mana shunday qiymat narxi grafika ko'rinadi. Ya'ni pastdagi o'ng tomondagi yuqoridagi joy bosamiz. Bu yerdan buy, ya'ni yuqoriga sotib olish, chap tomondagi sell esa pastga sotishni bildiradi. Mana bu o'rtadan siz lot qiymatini belgilashingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni eng kichik lot ochib ko'rmoqchiman. Ya'ni balans kichkina bo'lgani uchun eng kichik минимальный lot 0,01 ochib ko'raman. Bosib ko'rdim. Ochilmadi, chunki bunga sabab balans kichkina, balansga nisbatan lot kichkina, eng kichkinasi bo'lgani bilan, ya'ni плечо, кредитный плечо yetmayapti. Кредитный плечо ni pastga kirib, leverage bo'limiga o'tib o'zgartiraman. Ya'ni menda 1000 birga 2000 turibdi. Uni o'zgartirdim. Mana endi 10 dollarga nisbatan ham eng kichkina minimal lot ocha olaman. Va mana buy savdosini amalga oshirdik eng kichkina lot bilan. Mana shunday сделка ochilgandan so'ng xuddi shu holatda bo'ladi. Ya'ni qizilda ko'rinib turgani, ya'ni bu hozirgi holatga nisbatan qancha minusdaligi. Ha, yashil bo'lsa qancha plyusdaligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Va сделка yopishni ham hozir ko'rsatib o'taman. Va yonga suramiz va sarig'ini bosamiz. Ya'ni shunaqa сделка miz yopiladi. Ya'ni 10 dollar baland depozit qilgandik, 97 sentda foydada yopdik. Endi bu kiritilgan balansni yechishni ham ko'rsatib o'taman. Ya'ni bizga Exness programmasiga kirib olamiz. Va bu yerga X berib, ya'ni mana balansimiz 10 dollar 97 sent. Endi withdraw tugmasini bosamiz. Boya depozit qilgandik, endi yechamiz. Withdraw ustiga bosganimizdan so'ng biz qaysi karta orqali depozit qilgan bo'lsak, xuddi shu chiqadi va currency belgilaymiz. Va dastlab qancha depozit qilgan bo'lsak, birinchi o'sha mablag'igacha olamiz. Ya'ni birdaniga 100 dollar qilgan bo'lsak, foydani yechish uchun 10 dollar foyda qilgan bo'lsak, 101 birdaniga to'liq yecha olmaymiz. Birinchi qilgan depozit qilgan summamiz 100 dollar yechib olamiz va qilgan foydamiz 10 dollarni yana alohida yechib olamiz. Shu sababli birinchi depozitda qilingan summani yechamiz. 10 dollar. Va ortiqcha summa yozadigan bo'lsangiz, bu yechishga ruxsat bermaydi. Birinchi qilingan depozit 10 dollar yozamiz va continue tugmasini bosamiz va confirm tugmasini bosamiz. Bizda telefon raqamimizga SMS xabar kelishi kerak. SMS xabar sizga to'g'ridan to'g'ri kelsa, bu yaxshi. Agarda kelmaydigan holat bo'lsa, uni qanday qilib o'zgartirishni ko'rsatib o'taman. Ba'zi holatlarda telefon raqamingizga tasdiqlash kodi kelmasa, bu yerdan chiqib, ya'ni profile, pastdagi profilga bosamiz. Va yuqoridagi settingga bosamiz. Bu yerdan security system ustiga bosib turib, ya'ni telefon raqamimizni ustiga change bosamiz. Ya'ni telefon raqamga emas, programmani o'ziga xabar kelsin. Ya'ni ustiga bosamiz. Push notification ustiga tanlaymiz va telefon raqamimizga o'zgartirish uchun ham tasdiqlash kodi kelishi kerak. Bunda keladi. Endi bo'ldi. Pul yechmoqchi bo'lsak, telefon raqamimizga emas, ushbu programmani o'ziga tasdiqlash xabari keladi. Withdraw'ni bosamiz. Show my refunds bosamiz ustiga, ya'ni 10 dollar deb yozamiz. Continue tugmasini bosamiz va confirm qilamiz. Endi bizga xabar mana shunday bo'ladi. Confirm your action ustiga bosamiz. Kelgan xabarni confirm qilamiz. Bo'ldi, mana tasdiqlandi. Pulimiz 10 dollarimiz yechib olish uchun yuborildi. Va mana Visa kartamizga qilgan depozitimiz ham qaytib tushib qoldi. Juda ham tez yechiladi Exness brokerida pullar.